dünyo tarixidagi eng katta shaxslardan bittasi. Wikipediyada juda ham sayoz edi, juda kam ma'lumot edi. Shuningdek, u Fransuz Respublikasining birinchi konsuli ham hisoblanadi. Salkam 10 yil Shvetsiya Konfederatsiyasining mediatori bo'lgan. Nogironlar uyi Panteonga qayta dafn etadilar. O'zining nikohidan faqat bitta o'g'li bo'lgan. Mukofotlari endi juda ko'p. Masalan, 3 oltin barra ordenini olgan Fransiyadan va vaqtincha bo'lsa-da mustaqillikka erishadi. Kollejda Napoleonning do'stlari yo'q edi. Assalomu alaykum. Mana salkam 2 yildan beri adashmasam o'sha dunyo tarixidagi eng katta shaxslardan bittasi ulug' sarkarda, imperator, islohotchi va umuman jahon tarixidagi yorqin bir simolardan biri Napoleon Bonaparte haqida ko'plab ko'rsatuvlar qildik. Napoleonga atalgan kitoblar chiqardik. Men ko'pincha o'ylardim Wikipediyada albatta ruscha, inglizcha, turkcha variantlarini ko'p o'qiganmiz, lekin o'zbekchasi Wikipediyada juda ham sayoz edi, juda kam ma'lumot edi. Biz o'sha Wikipediyani o'zbekcha nimasini yaratayotgan yigitlarga bir necha marta taklif qildik. Va mana shu Napoleon Bonaparte haqidagi umumiy tarixni, umumiy uning faoliyati, ijodi, hayotini o'zim tavsiya qildim va balki bu Wikipediyaga yaqinda o'zbekcha varianti chiqib qolsa kerak degan umiddaman. Mana shu ma'lumotlarni biroz sizga taqdim qilsam, to'g'ri, yana boshidan boshlayapsizmi degan savollar tug'ilishi mumkin. Yo'q. Bu umumiy ma'lumotlar, ya'ni bu yerda uni janglari, hayotiga bir chuqur kirib ketmaymiz va uni to'liq o'sha hayot davrini o'zbekcha, ya'ni o'zbek nimasida kiritishga harakat qilyapmiz. Demak, Napoleon Bonaparte, ya'ni Napoleon I Bonaparte, fransuzchada Napoleone Bonaparte, italyanchada Napoleone Bonaparte. Bu kishi 15 avgust 1769 yili Korsika orolining Ajaccio degan shahrida tug'ilgan. 5 may 1821 yil esa Atlantika okeanidagi muqaddas Yelena orolida Longwood shaharchasida vafot etgan. Fransuzlar imperatori 1804 va 1814 yillarda Fransiya imperatori bo'lgan va bir muddat Elba oroliga surgun qilingan va 1815 yilda Napoleonning oxirgi 100 kunlik imperatorlik davri ham hisobga olinadi. Sarkarda va davlat arbobi, zamonaviy fransuz davlatchiligining asoschisi, g'arb va jahon tarixidagi eng yorqin namoyandalardan biri. Umuman uning biografiyasi. Toj kiygan muddati 1804 yil 2 dekabr Parijdagi Notre-Dame ibodatxonasi. Bir martaba uning o'zi tomonidan ta'sis etilgan turli xil rutbalar ham bo'lgan. Shuningdek, u Fransuz Respublikasining birinchi konsuli ham hisoblanadi. Ya'ni birinchi imperator bo'lguniga qadar Napoleon Fransuz Respublikasining konsuli bo'lgan. Uning davomchisi keyinchalik Napoleon II deb nomlanishi kerak bo'lgan o'g'li edi. Valiahtlari 1811 yilgacha akasi Joseph Bonaparte, keyin Napoleon François, uning valiahtlari bo'lgan, ya'ni u birinchi akasi bo'lgan, keyin farzandi tug'ilgach farzandi valiaht sifatida e'tirof etilgan. Shuningdek, Napoleon Reyn ittifoqining protektori bo'lgan, ya'ni 1806 yil 12 iyuldan 1813 yil 4 noyabr oralig'ida salkam 7 yil davomida Reyn ittifoqining protektori bo'lgan. Bu martaba albatta keyin tugatiladi. Shuningdek, Napoleonning yana bir
toji bo'lgan bu Italiya qiroli. Napoleon Italiya qiroli bo'lgan 1805-yil 17-martdan to 1814-yil 6-aprel oralig'igacha salkam 10 yil yo'q 9 yil Italiya qiroli bo'lgan. Toj kiygan muddati 1805-yil 26-may kuni Milan ibodatxonasi, ya'ni Milan soborida toj kiygan. Bu lavozim Napoleondan keyin tugatilgan. Shuningdek, toj kiyishigacha Napoleon Italiya Respublikasining prezidenti ham bo'lgan. Ha, Napoleon prezident ham bo'lgan. Shuningdek, Napoleon Shvetsariya Konfederatsiyasining mediatori ham bo'lgan. 1803-yil 19-fevraldan to 1813-yil 29-dekabrgacha salkam 10 yil Shvetsariya Konfederatsiyasining mediatori bo'lgan. Lavozim Napoleon tomonidan ta'sis etilgan edi va lavozim keyinchalik tugatilgan. Boya aytib o'tdim, Italiya Respublikasi prezidenti ham bo'lgan. 1802-yil 26-yanvardan to 1805-yil 17-mart oralig'ida, ya'ni 3 yil davomida Napoleon Italiya Respublikasining Sizalp Respublikasining prezidenti bo'lgan. Bu hukumatning vitse-prezidenti Francesco Melzi de Eril bo'lgan. Lavozim ta'sis etilgan, lavozim uning o'zi tomonidan Italiya qirolligi sifatida tugatilgan edi. Shuningdek, Napoleonning yana ba'zi boshqa rutbalari bo'lgan. Masalan, Napoleon Danzig Respublikasi protektori ham bo'lgan. Danzig bu Gdansk shahri Polshadagi. 1807-yil 21-iyuldan 1814-yil 2-yanvarigacha Napoleon Danzig Respublikasining protektori bo'lgan. Lavozim Napoleon tomonidan ta'sis etilgan va keyinchalik Napoleondan keyin tugatilgan. Shuningdek, Napoleon Fransuz Respublikasining birinchi konsuli bo'lgan, ya'ni vaqtinchalik konsul bo'lgan 1799-yil 10-noyabrda. Undan keyin 1799-yil 12-dekabrdan to 1804-yil 18-may oralig'igacha 5 yil davomida Napoleon Fransiyaning birinchi konsuli bo'lgan. Lavozim oldin ta'sis etilgan va keyinchalik lavozim Napoleonning o'zi tomonidan imperator sifatida tugatilgan. Tugatilgan sanasi mana shu 1804-yil. Endi Napoleonning tug'ilgan sanasi boya aytib o'tdim, 1769-yil 15-avgust. Tug'ilgan joyi Ajaccio Korsika oroli. Vafoti 1821-yil 5-may, 51 yoshda vafot etgan. Vafot etgan joyi Longwood muqaddas Yelena oroli. Dafn etilgan joyi avval Longwood o'sha muqaddas Yelena oroliga dafn etiladi, ammo 19 yildan keyin, ya'ni 1840-yilda fransuzlar uni Longwooddan Parijga olib kelib, nogironlar uyi Pantheonga qayta dafn etadilar. Sulolasi Bonapartlar sulolasi. Tug'ilganda qo'yilgan ismi Napoleone Bonaparte. Italyancha Napoleone de Bonaparte. Otasi Carlo Bonaparte. Onasi Letizio Ramolino xonim. Rafiqalari bo'lgan Josefina Bagarne birinchi rafiqasi va ikkinchi rafiqasi Maria Luiza Avstriya malikasi. Farzandlari ya'ni nikohlaridan o'zining nikohidan faqat bitta o'g'li bo'lgan nikohdan, ya'ni Maria Luiza Avstriya malikasidan Napoleon ikkinchi tug'ilgan. Nikohsiz tug'ilgan o'g'illari ko'p bo'lgan, bu haqda endi turli xil bahslar bor. Aniq o'sha ikkitasi Napoleonning nikohsiz tug'ilgan o'g'illari deb qaraladi. Charles Leon Denuel bilan Aleksandr Valevskiy. Napoleonning ma'lumoti, dastlabki ma'lumoti harbiy maktab bo'lgan. Diniy munosabati katolitsizm va deizm. Bir muddat islomga ham qandaydir nimalari bo'lgan Napoleonning qarashlari bo'lgan. Mukofotlari endi juda ko'p. Masalan, 3 oltin barra ordenini olgan Fransiyadan. Qirollikning avliyo Georgiy va begunoh bunyod bo'lganlar bo'lgan ordeni Bavariyani ordenini olgan, Vestfaliya toji ordenini olgan Vestfaliya, Yakdillik ordenini olgan Gollandiyaniki, Ispaniya qirollik ordenini olgan Ispaniyaniki, mana shu orden medallari.
harbiy unvoni divizion generalligigacha borgan Napoleon. Endi urushlari, janglari, Fransuz inqilobiy urushlari va Napoleon urushlari. Nihoyatda ko'p urushlari bo'lgan. Shuning uchun butun bir davr Napoleon urushlari davri deb ataladi. Dunyo tarixiga kirgan Napoleon urushlari davri sifatida. Napoleon Bonaparte, endi Korsikacha talaffuz qilamiz, chunki tug'ilgan o'zi asli Napoleon Bonaparte deb ataladi Korsika talaffuzida. 1796-yilgacha mana shu ism familiya bilan yurgan. O'zining professional harbiy xizmatini 1785-yilda artilleriya qo'shinlarining kichik leytenanti unvoni bilan boshlaydi. Buyuk Fransuz inqilobi davrida 1793-yilning 18-dekabrida Toulon shahrini olgach, brigada generalligiga ko'tarilgan. Ya'ni Toulonni olgandan keyin unga brigada generali unvonini berishadi. Direktoriya davrida hukumatga qarshi ko'tarilgan royalistlar isyonini bostirishda Napoleon boshchilik qilganligi uchun 1795-yilning 13-vandamiyerida divizion generalligini olgan. Uni divizion generalligigacha ko'tarishadi. 1796-yilning 2-martida italyan armiyasiga bosh qo'mondon etib tayinlangach, uning o'sha keskin ko'tarilish davri boshlangan. 1798-1799-yillarda Misrga yo'llangan harbiy ekspeditsiyaga ham boshchilik qiladi. 1799-yilning noyabrida, ya'ni 18-Brumeridagi davlat to'ntarilishidan so'ng Napoleon birinchi konsul lavozimiga ko'tariladi. Birinchi konsullik davrida bir qator siyosiy administrativ islohotlarni o'tkazgan va sekin-asta diktatorlikka borib, nihoyat hokimiyatga erishadi. 1804-yilning 18-may kuni Napoleon imperator deb e'lon qilingan. G'alabali Napoleon urushlari, ayniqsa 1805-yildagi Avstriya kampaniyasi, shuningdek 1806-1807-yillardagi Prussiya va Polsha kampaniyalari va yana bir Avstriya kampaniyasi 1809-yilda Fransiyani Yevropadagi eng qudratli saltanatga aylantiradi. Biroq dengizlar malikasi bo'lmish Buyuk Britaniya bilan muvaffaqiyatsiz raqobat Fransiyani qit'ada mutlaq hukmron bo'lishiga yo'l qo'ymagan. 1812-yilda Rossiyaga qarshi uyushtirilgan harbiy yurish muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Napoleon Fransiyasiga qarshi shundan keyin Yevropa saltanatlari o'rtasida juda katta anti-fransuz ittifoqi shakllanishiga olib keldi, ya'ni 6-koalitsiya. Xalqlar jangi deb atalmish Leipzig yonidagi jangda Napoleon mag'lubiyatga uchragach, uning oldingi kuch qudratidan endi nima qolmagan edi va birlashgan Yevropa kuchlariga qarshi jiddiy qarshilik endi ko'rsata olmaydi. Ittifoqchi kuchlar 1814-yilning 6-aprel kuni Fransiya poytaxti Parijga kirgach, Napoleon taxtdan voz kechishga majbur bo'ladi va Elba oroliga surgun qilinadi. 1815-yilning martida u yana Fransiya taxtini qaytarib oladi, oxirgi 100 kun deyiladi va oxirgi 100 kun davrining oxirida Waterloo'dagi mag'lubiyat imperatorni ikkinchi bor va oxirgi marta 1815-yilning 22-iyun kuni butunlay taxtdan voz kechishiga olib keldi. Umrining so'nggi yillarini Napoleon inglizlar asirligida Atlantika okeani o'rtasidagi muqaddas Yelena orolida o'tkazadi va 1821-yilning 5-may kuni o'sha yerda asirlikda, ya'ni surgunda oshqozon saratoni xastaligidan vafot etadi. Uning xoki 1840-yili Fransiyaga qaytarib olib kelinib, Parijdagi nogironlar uyiga dafn etilgan. Yoshlik davri kelib chiqishi. Napoleon 1769-yilning 15-avgustida Korsika orolining Ajaccio shahrida Carlo Maria Bonaparte va Letizia Ramolino oilasida dunyoga keladi. Korsika oroli uzoq vaqt Genuya Respublikasining boshqaruvi ostida bo'lgan. 1755-yilda Korsika Genuya hukmronligidan ozod bo'ladi va vaqtincha bo'lsa-da mustaqillikka erishadi. Korsika o'zining qisqa mustaqillik davrida mahalliy zadagon va yer egasi bo'lmish Pasquale Paoli tomonidan boshqarilar edi.
Napoleonning otasi Carlo Maria Bonaparte aynan o'sha Paolining eng yaqin yordamchisi bo'lgan. 1768-yili, hali Napoleon tug'ilmagan edi, Genuya Respublikasi Korsikaga bo'lgan haq huquqlarini Fransiya qiroli Ludovik 15-chiga 40 million livr evaziga sotib yuborgan. 1769-yilning may oyida Ponte Nuovo yonidagi jangda Fransuz qo'shinlari Korsikalik isyonchilarni tormor qiladilar. Paoli va uning 340 ta maslakdoshlari Angliyaga emigratsiya qiladi, ya'ni Angliyaga qochib ketadi. Napoleonning ota-onasi Korsikada qoladilar. Aynan o'sha voqealardan 3 oy o'tib, Napoleon dunyoga kelgan. Napoleon Paoliga 1790-yillargacha muxlis bo'lib yurgan edi. Bonapartelar oilasi mayda zadagonlar tabaqasiga mansub edilar, ya'ni ularni kambag'allashib qolgan asl zodalar deb atashardi. Napoleonning ajdodlari kelib chiqishlari asli Italiyaning Florensiyasiga borib taqaladi. Va ular Korsikada 1529-yildan beri yashab kelgan degan o'sha qarashlar bor. Demak, asli bobolari Florensiyadan bo'lgan, xuddi o'sha Leonardo da Vinci, Michelangelo va o'sha ulug' uyg'onish davrining namoyandalari Florensiyalik bo'lgani kabi Napoleonning bobolari ham ajdodlari, ya'ni eng o'sha ajdod bobolari ham Florensiyalik bo'lgan degan o'sha nimalar bor, ma'lumotlar. Napoleonning otasi Carlo Bonaparte sud mahkamasida xizmatchi bo'lib ishlagan va yillik 22,5 million livr daromadga ega bo'lgan o'rtahol zadagonlardan edi. Ya'ni juda ham boy emas edi va juda ham kambag'al emas edi. Bu daromadni ko'paytirish uchun u doimo qo'shnilari bilan mahkamada bahslashib kelgan. Otasi nuqul qo'shnilari bilan o'sha yer talashib urushib kelgan. Napoleonning onasi haqiqiy aslzoda ayol edi, Maria Letizia Ramalino. Sohib jamol va irodali ayol bo'lgan, uning Carlo bilan nikohi ota-onasi tomonidan uyushtirilgan, ya'ni Napoleonning bobolari tomonidan. Korsikadagi ko'priklar va yo'llarning bosh inspektorining qizi bo'lgan. Ya'ni badavlat odamning qizi bo'lgani uchun Letizia Ramalino o'zi bilan badavlat sep va jamiyatdagi obro' e'tiborni oilaga olib kelgan. Napoleon oiladagi 13-chi, ya'ni 13 farzanddan ikkinchisi edi. 13 ta farzand tug'ilgan, Napoleon shundan ikkinchisi bo'lgan. Ulardan 5 tasi bolaliklaridayoq o'lib ketganlar. O'smirlik yoshigacha Napoleon 4 ta aka-ukasi va 3 ta singlisi bilan birga ulg'aygan. Bular, ya'ni Napoleonning aka-ukalari, singillari. Akasi Jozef 1768-1844 yillar yashagan. Ukasi Lucien 1775-1840 yillar yashagan. Singlisi Eliza 1777-1820 yillar yashagan. Ukasi Louis 1778-1846 yillar yashagan. Yana bir singlisi Polina 1780-1825 yillar yashagan. Yana bir singlisi Karolina 1782-1839 yillar yashagan. Va eng kichkina ukasi Jerome 1784-1860 yillar yashagan. Unga qo'yilgan ism, ya'ni Napoleonga qo'yilgan ism nihoyatda kam uchraydi. O'sha paytda kam uchragan, to'g'ri, hozir endi ko'p. Napoleongacha juda kam uchragan. Uning ajdodi bo'lmish Napoleon ismli bobo kaloni 1478-yilda yashagan ekan. Napoleonning bolalik davri haqida ma'lumotlar juda oz. Shunisi ma'lumki, u go'dakligida quruq yo'tal bilan ko'p xastalangan. Bu o'pka sili kasalligidan bo'lishi ehtimoli bor. Onasi va akasi Jozefning so'zlariga ko'ra, Napoleon bolaligida juda ko'p kitob o'qir ekan. U asosan tarixiy adabiyotni mutolaa qiladi. Napoleon uylarining 3-chi qavatidagi kichikroq bir xonani topib olgan va o'sha yerda kunini o'tkazar edi. Ba'zan ovqatlanishga ham tushmay kitob o'qirgan. Napoleon keyinchalik Jean-Jacques Rousseau'ning Yangi Eloiza asarini 9 yoshida o'qib chiqqanligini ko'p ta'kidlardi. Biroq bu yosh jismonan introvert felga ega, ya'ni tirmizak laqabi bo'lgan, albatta italyancha Rabulione deyishgan. Napoleonning ona tili bu tabiiyki italyan tilining Korsika lahjasi edi.
U boshlang'ich maktabda ham o'qish yozishni italyan tilida o'rganadi. Fransuz tilini esa Napoleon taxminan 10 yoshlaridan boshlab o'rganishni boshlagan. Shuning uchun u umrining oxirigacha kuchli italyan aksenti bilan gapirgan. Qarang, Fransiyaning eng buyuk o'sha hukmdori fransuz tilini yaxshi bilmagan umrini oxirigacha. Fransuz hukumati va shaxsan Korsika gubernatori Graf de Marbeuf homiyligida Karla Bonaparte katta o'g'illari Jozef va Napoleon uchun qirol stipendiyasini olishga erishgan. 1777-yilda Karlo, ya'ni otasi Karla Bonaparte Korsikalik zadagonlar orasidan Parijga deputat qilib saylanadi. Dekabrda 1778-yilning dekabrida esa u Fransiya qirollari qarorgohi Versalga yo'l oladi va o'zi bilan ikkita katta o'g'illarini va qayini, ya'ni Napoleonning tog'asi Feshni olib qirol saroyiga keladi. Karlo bu yerda o'z o'g'illari uchun Ekstagi seminariyaga beriladigan stipendiyalarni olishga ham muvaffaq bo'lgan. Jozef va Napoleon vaqtincha Atyondagi harbiy litseyga joylashtiriladilar. Asosiy maqsad bu yerda fransuz tilini o'rganish edi. Napoleon bu litseyda 3 oy o'qigan. Shundan keyin otasi uni Briendagi kadetlar maktabiga o'qishga joylashtiradi va qirol stipendiyasini olish uchun uni rostdan ham aslzodalardan chiqqanligini isbotlash kerak edi va mana shu 3 oy o'sha aslzoda ekanligini isbotlashga ketadi. 1779-yilning may oyida Napoleon Brienne-le-Chateau'dagi kadetlar maktabi, ya'ni kollejiga joylashadi. Kollejda Napoleonning do'stlari yo'q edi. Chunki u bu yerdagi talabalar kabi badavlat emas. Bundan tashqari u korsikalik edi. Napoleon korsikalik sifatida o'z vatani bo'lmish Korsika orolini vatanparvarlarcha qattiq sevar va bosqinchi bo'lgan fransuzlarga qalbidan baribir nafrat tuyardi. Ba'zi sinfdoshlari uni mazaq qilishlari ta'sirida Napoleon batamom o'z dunyosiga qobiqlanib qolgan va butun e'tiborini o'qishga yo'naltirgan. U Karnelni, Rasinni, Volterni juda ko'p o'qigan. Uning eng sevimli shoiri Ossian edi. Napoleon ayniqsa matematika va tarixni sevgan. Uni qadimgi dunyo, antik tarix va uning personajlari bo'lmish Buyuk Aleksandr Makedonskiy va Yuliy Sezar o'ziga rom qilgan edi. Napoleonning o'qishdagi asosiy yutuqlari matematika, tarix va geografiya fanlarida bo'lgan. Lotin va nemis tillaridan esa aksincha u zaif edi. Bundan tashqari u imloda ham juda ko'p xatolar bilan yozardi. Adabiyotni ko'p o'qishi natijasida bu kamchilik sekin-asta bartaraf etib boriladi. Ba'zi o'qituvchilari bilan bo'lgan ixtiloflar uni tengdoshlari orasida obro'sini ko'tarib yuborgan va u kollejdagi talabalarning norasmiy yetakchisiga ham aylanib olgan. Brienda yo'q, u artilleriyaga, ya'ni artilleriya mutaxassislik yo'nalishini tanlaydi. O'zi haqiqatan Napoleon bu artilleriya dahosi edi. Harbiylikning muhim yo'nalishi bo'lgan aniq matematika va bilim, ya'ni aniq matematik bilimlar bu yerda talab qilingan va eng muhimi aynan shu yo'nalishdan kelib chiqishingdan qat'iy nazar. Qarang, faqat artilleriyada kelib chiqishingdan qat'iy nazar harbiy martabalarga erishish omillari yuqoriroq edi. Boshqa sohalarda qiyinroq edi. Aynan artilleriyada ko'tarilishing ehtimoli ko'p edi. Bitiruv imtihonlarini juda yaxshi topshirib olgan Napoleon 1784-yilda nufuzli Parij harbiy maktabiga o'qishga qabul qilinadi. U yerda Napoleon matematika va tabiiy fanlarni chuqurroq o'rganadi. Shuningdek, harbiy texnikani, otda yurishni, harbiy uslub, taktikalar bilan jiddiy tanishib chiqadi. Giber va Gribavalning novatorlik, ilg'or ishlari bilan tanishadi. Mana shu odamlarni eslab qo'yinglar. Giber va Gribavallar, bular nafaqat Yevropa, balki dunyo artilleriyasining ilg'or zamonaviy usullarini ishlab chiqqan odamlar. Ammo Napoleon hali ham Paoli va Korsikasi bilan hayratlanishni davom ettirardi. Fransiyaga bo'lgan nafratini hech unutmas va kanda qilmas va bu bilan o'qituvchilarining aqlini falaj qilardi. O'qituvchilar hayratlanardi. Bu axir Fransiyaga nafrati bor-ku bu bolaning. Bu qanday qilib
o'qishi mumkin bizda degan ko'p savollar beriladi. U yolg'iz edi. Talabalar ichida uning do'stlari deyarli yo'q edi, lekin dushmanlari ko'p edi. Napoleon va Picard de Filippo ismli sinfdoshi o'rtasida o'tirgan Pico de Picadu bir kuni darsni tashlab qochib ketgan ekan. Chunki bu ikki raqibning oyoqlari bilan bir-birlariga bergan yashirin zarbalari bechora Picadu'ning jonidan o'tib ketgandi. Napoleon vatani Korsikada jami 8 yilgacha 8 yil ko'rmaydi vatanini, chunki o'sha chiqib ketganida Fransiyaga va 8 yilgacha Korsikaga bora olmaydi. Fransiyadagi o'qish uni fransuzga sekin-sekin fransuzga aylantiradi. U bu yerga yosh bolalik payti kelgan va shu yerda ulg'aygan edi. Fransuz madaniyati o'sha davrda butun Yevropaga o'z ta'sirini o'tkazgan va fransuz millatining mohiyatini shakllantirayotgan zamonda bu juda jozibador ham edi. 1782-yilda Karla Maria Bonaparte, ya'ni Napoleonning otasi, tut daraxtlarini ko'paytirib, bog' yaratish bo'yicha konsessiya, ya'ni qirol grantini oladi. Ammo oradan 3 oy o'tib, Korsika parlamenti go'yo talablar bajarilmaganligini bahona qilib, konsessiyani qaytarib oladi. Bu esa Bonapartlar oilasining iqtisodiy ahvoliga og'ir ta'sir qiladi. Chunki oila katta miqdordagi kredit qarzlarini olgan va bu qarzga botib qolgan edi. 1785-yilning 24-fevral kuni oila boshlig'i Karla Bonaparte albatta iqtisodiy mana shu qiyinchiliklar ham ta'sir qilib, bu kishi vafot etadi. Ya'ni Napoleonning otasi vafot etadi. Napoleon garchan qoida bo'yicha bu ishni akasi Jozef amalga oshirishi lozim bo'lsa-da, o'zi katta akaga qolish kerak, butun meros va butun oilaga g'amxo'rlik qilish, ammo oila boshlig'i roli Napoleon o'z qo'liga oladi. Oila boshlig'i rolini Napoleonga topshirishadi. Shu yilning 28-sentyabrida u o'qish muddatini oldin tugatib, 3-noyabr kuni professional harbiy faoliyatini boshlaydi. Napoleon o'z harbiy faoliyatini Valansdagi Delafer artilleriya polkida kichik leytenant unvoni bilan boshlagan edi. Unga berilgan zobitlik patenti 1-sentyabr kuni bilan belgilangan bo'lsa-da, unvon mutlaq 3 oylik sinovdan so'ng 1786-yilning 10-yanvarida tasdiqlangan ekan. Tut bog'i masalalari bilan bo'lgan sud ishlari oilaning iqtisodiy ahvolini butunlay yomon ahvolga solib qo'ygan edi. 1786-yilning sentyabr oyida Napoleon maoshi saqlangan holda ta'til so'raydi va bu majburiy ta'til uning iltimosiga ko'ra 2 marta uzaytiriladi ham. Ta'til davrida Napoleon oilaviy ishlarini tartibga soladi va Parijga ham borib kelishga ulguradi. 1788-yilning iyunida Napoleon o'z harbiy xizmatiga qaytadi va o'z polki joylashgan Oson shahriga keladi. Napoleon oilasini ta'minlash maqsadida onasiga o'z maoshining bir qismini jo'natib turishga majbur edi. U bu davrda iqtisodiy jihatdan juda ham nochor ahvolda yashaydi. Garchan o'z qashshoqligini yashirishga ming harakat qilsa-da, bilinib qolar edi. Shu yili Napoleon yaxshi maosh va harbiy mansablarga tezroq ko'tarilish maqsadida Usmoniylar saltanati bilan urushga chet ellik ko'ngillilarni yollayotgan Rus imperator armiyasi saflariga ham yozilmoqchi bo'lgan ekan. Ya'ni puli bo'lmagandan keyin hatto u urushga ham ketishga, boshqa davlat armiyasida urushga borishga ham harakat qiladi. Biroq Rus armiyasining chet ellik yollanma zobitlarining unvoni bir pog'ona pasaytirilishi talabi Napoleonga to'g'ri kelmadi va bu niyatidan u voz kechadi. 1789-yilning aprelida Syordagi ochlar isyonini bostirish uchun jazo otryadiga komandir o'rinbosari sifatida yuborilgan. Bastiliyaning olinishi bilan boshlanib ketgan buyuk fransuz inqilobi, Napoleonning Korsikaga bo'lgan vatanparvarlik sevgisi va fransuz mohiyati bilan chatishish tuyg'ulari o'rtasida kurash olovini yana alanga oldirib yuborgan edi. Biroq haqiqat shuki, o'sha paytda Napoleonni ko'proq siyosiy muammolar emas, balki oilaviy muammolar qiziqtirar edi. Garchan Napoleon xalq isyonini bostirishda qatnashgan bo'lsa-da, u o'sha davrda shakllangan konstitutsiya do'stlari jamiyati tarafdori bo'lgan. Ayaccho'da uning Lucien Yakobinchilar klubiga a'zo bo'ladi, ya'ni uning ukasi Lucien Yakobinchilar klubi a'zosi edi.
1789-yilning avgustida kasalligi tufayli Napoleon yana ta'til olgan va Korsikaga keladi va 18 oy umrini vatani Korsikada o'tkazadi. Napoleon bu yerda oila a'zolari bilan birgalikda inqilobiy kuchlar tomonidan turib mahalliy siyosiy kurashda faol qatnashadi. Ta'sis kengashining deputati Salicetti bilan birgalikda Napoleon Korsikani Fransiyaning departamentiga aylanishini qo'llab-quvvatlaydilar. Aynan o'sha deputat Salicetti bilan Korsikada bu juda yaxshi aloqalar, ya'ni ikkalasining tanishuvi albatta keyinchalik Napoleonga juda katta foyda bergan. Emigratsiyadagi Paoli bu ishlarni Parij hokimiyatini Korsikada kuchayishi sifatida qabul qilib, bunga qarshi harakatni boshlaydi. 1790-yilning iyul oyida Paoli Korsikaga keladi va uni Fransiyadan ajralib chiqish uchun kurash boshlaydi. Bonapartelar oilasi markazlashgan inqilobiy hokimiyat tarafdorlari sifatida qoladilar. Garchan inqilobiy hokimiyat chiqarayotgan qonunlar Korsikada xalq tomonidan yaxshi qabul qilinmayotgan bo'lsa-da, masalan, cherkov mulklarini milliylashtirish haqidagi qonun orolda salbiy kayfiyatlarni oshirib yuborgan edi. Chunki Korsika xalqi albatta tradisyon, an'anaviy, konservativ qarashlarga ega edi va dinga qarshi bu inqilobiy qonun korsikaliklarning g'azabini qaynatadi va bu qonun loyihasini himoya qilayotgan Salicetti va Napoleonlar albatta xalqni qo'llab-quvvatlashidan mosuvo bo'ladilar. 1791-yilning fevralida Napoleon harbiy xizmatga qaytib keladi. U o'zi bilan ukasi Luini olib olgandi. Ukasining o'qishi uchun maoshining bir qismini ajratadi. Ular bir xonali uyda ijarada turadilar. Luini polda yotish, hatto polda ham yotishiga to'g'ri kelardi. 1791-yilning 1-iyunida Napoleon leytenant unvoniga ko'tariladi 1-apreldan va Valansdagi harbiy qismga yuboriladi. O'sha yilning avgustida u yana ta'til olib, yana Korsikaga keladi. Unga agar mabodo 4 oy ichida, ya'ni 1792-yilning 10-yanvarigacha qismga qaytmasa, dezertir, ya'ni qochoq deb e'lon qilinishi shart qilib qo'yiladi. Korsikaga kelgach, Napoleon yana siyosatga sho'ng'ib ketadi va orolda shakllantirilgan milliy gvardiya saflariga podpolkovnik sifatida ham saylanadi. Valansga esa u boshqa qaytmaydi. Biroq u Korsikada ham ko'p qolmaydi. Paoli bilan nifoqqa borgach, Parijga harbiy ministrlik ixtiyoriga qaytib ketadi. Iyun oyida kapitan unvonini oladi. Garchan u Korsikada olgan milliy gvardiya polkovniki unvoni berishlarini ham talab qilgan bo'lsa-da. Napoleon xizmatni boshlagan 1785-yilning sentyabridan to 1792-yilning sentyabrigacha umumiy hisobda salkam 4 yilini ta'tilda o'tkazgan ekan. Parijda Napoleon 20-iyun, 10-avgust va mashhur 2-sentyabr voqealarining guvohi bo'ladi. Qirolning ag'darilishini albatta u ham qo'llab-quvvatlaydi. Biroq qirolning himoyachilarining zaifligi va jur'atsizligini ham Napoleon tanqid qilib o'tgan. 1792-yilning oktyabrida Napoleon yana Korsika oroliga qaytib keladi va Milliy gvardiya podpolkovniki lavozimiga kirishadi. Birinchi jangovar tajribani Bonapart Sardiniya oroliga qarashli Maddalena va Santo Stefano oroliga uyushtirilgan harbiy ekspeditsiyasida orttirgan edi. Bu Napoleonning deyarli jiddiy birinchi yurishi desa ham bo'ladi. Ya'ni Sardiniya orolidagi isyonchi Maddalena va Santo Stefano orollariga qo'shin tortadilar. 1793-yilning fevralida Korsikaga tashlangan desant Sardiniyaliklar tomonidan tormor etiladi. Ya'ni Napoleonning o'sha birinchi, albatta u yerda Napoleon boshliq emas edi. Mana shu yurish to'g'ri Napoleon bu yerda ancha jasoratlar ko'rsatgan bo'lsa-da, bu yurish muvaffaqiyatsiz tugaydi. 1793-yilning fevralida Korsikaga tashlangan desant Sardiniyaliklar tomonidan tormor etiladi. Ikkita zambarak va bitta martirdan iborat bo'lgan Korsika artilleriyasini boshqargan Napoleon jangda o'zini ko'rsata olgandi. Aynan uning sa'y-harakatlari bilan artilleriya qurollari saqlab qolingan edi, biroq zambaraklar baribir qirg'oqda qoldirib ketiladi. 1793-yilda Convent Paolini
Korsikani mustaqillikka olib chiqishga qilinayotgan harakatda ayblab chiqadi. Bu ayblovlar orasida Napoleonning ukasi Lucien ham bor edi. Natijada Bonapartlar va Paoli o'rtasida yakuniy nizo kelib chiqqandi. Bonapartlar Paoli tomonidan ilgari surilayotgan Korsikaning to'liq mustaqilligiga erishish g'oyasiga qarshi chiqqan edilar. Paoli va uning tarafdorlari tomonidan boshlanayotgan bosim tufayli Bonapartlar oilasi 1793-yilning iyunida Fransiyaga ko'chib o'tishga majbur bo'ladilar. O'sha oyning o'zidayoq Paoli ingliz qiroli Georg 3ni Korsika qiroli ham deb e'lon qiladi. Napoleon inqilobiy italyan armiyasiga va sal keyinroq janubiy armiyaga xizmatga tayinlangan. 1793-yilning iyulining oxirlarida u yakobinchilar ruhidagi Bakeradagi tushlik pamfletini yozadi va bu asar konvent komissari Salicetti va Robespierning ukasining qo'llovi bilan hatto nashrdan ham chiqariladi va Napoleonga inqilobiy kayfiyatdagi askar qiyofasini o'sha asarlar bag'ishlagan edi. Menimcha Napoleonning hayotini keyingi suhbatlarimizda chuqurroq yana davom ettiramiz. Aynan mana shu Wikipediyaga qo'yilayotgan axborotlarni. Rahmat.